assalomu alaykum. 67-chi dasturga yetib keldik. 67-chi dasturda biz qilishimiz kerak n-ta butun sonlardan iborat bo'lgan a massivi x butun soniga teng bo'lgan elementni o'chirib tashlovchi, ya'ni remove funksiyasi. Misol uchun 1 bo'lsa, hamma birlarni o'chirib tashlash kerak. Prosedurasi tuzilsin. A va n kiruvchi va chiqaruvchi parametrlar hisoblanadi. Shu prosedura yordamida o'lchami n ga teng bo'lgan a massivini x elementi o'chirilsin. Remove x ga har gal murojaat qilgandan keyin hosil bo'lgan massiv uni o'lchami chop qilinsin debdi. Endi qiladigan ishimiz bizada bu yerda x 7 ni o'chirmoqchi. 7 yo'q. Xo'p, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham men funksiya yozaman, remove. Remove degan funksiya yozaman, remove x. Bunga a, n va uzunligi va x sonini yuboraman. Qilishimiz kerak bo'lgan narsa, bizga birinchi navbatda oddiy list comprehension dan foydalanaman. List comprehension ni ishlatish uchun element deyman a ni ichida. A ni ichidagi element. Bu element. Agar element x ga teng bo'lib qolsa, olib tashlayman. Bu x ga teng bo'lmaganlarni yig'ib ber deyman. Endi biz qaytarishimiz kerak ekan. New length. Juda ham oson, rezultatni length'ini chiqarib qo'ysak bo'ldi. Va rezultat bilan new length'ni qaytarib yuboraman. Virgul bilan qaytardim. Endi bizlar bitta-bitta qabul qilishimiz kerak. N deyman, misol uchun int bilan qabul qilamiz. Int bilan qabul qilganimizda input deyman. Inputga enter. Hop. Nechta? Hop, son kiritmoqchisiz deyman. Kiritmoqchisiz. Nechta son kiritmoqchiligi bu n ta bo'ladi. Hop. Array'ni qabul qilamiz. A deyman. List deyman. Map bilan kiritib olaman. Hammasi integer bo'lsin va input sonlarni kiriting deb qo'yaman. Split bilan bo'lib oladi. Mana shu chiroyli ko'rinishda list qilib beradi bizga. Keyingisi o'chirmoqchi bo'lganini so'rayman. X ni kiritmoqchisiz. Hop. X ni kiriting. Kiriting. Keyin bu yerda x ni kiritganimizdan keyin remove x ga n x larni yuboraman va natijani rezultatni chiqarib qo'yamiz. Original array ham chiqarib qo'yaman. Print. Original e yozini va rezultatni tagini. Hop, uzunligini chiqarib qo'yamiz. Ishlatib ko'raman. Nechta son kiritmoqchisiz deyapti? Men bu yerda nechta son kiritmoqchi ekan qani? 5 ta son kiritmoqchiman. Sonlarni kiriting debdi. Nechta son? 1 2 3 1 Wow. To'xta, noto'g'ri bo'lib ketib qoldi. Сразу kiritish kerak edi.
Ha, 5 de son. 1, 2, 3, 4, misal üçün 5. Bir rap taşıyasın. Yani bir rap taşıyan halda çıxarıb verdi. Şimdi kubra kırtıp koyalımız. Neşi de son? 5 de son. 1, 1, 5, hop, 3, 2, 5 de son kırtı, 2'si kırtı, 1 rap taşıyan 5, 3, 2, topu doğru. Yani dasturumuz topu doğru işlattı. Şimdi yenge elementi list comprehension bile doğru vardım bu. X bu yani nop taşıdım. X getiğin bu yani nop taşıdım bu. Yüzeyme son keçti dasturumuz.